Assalomu alaykum. Yoshlarning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish maqsadida kitobxonlik, madaniyat va san'at, intellektual o'yinlar, axborot texnologiyalari, sport turlari bo'yicha 5 bosqichli 5 tashabbus olimpiadasi tashkil etish belgilangan edi. Demak, 5 tashabbus olimpiadasi doirasida yosh iste'dodlarni kashf etish, ularni qo'llab-quvvatlash maqsadida bu yil ham Yoshlar ovozi Bo'zatov Fest tanlovi bo'lib o'tdi. Ma'lumot uchun Yoshlar ovozi tanlovi ilk bor 2021 yilda 2ta, ya'ni 5-15 va 16-30 yosh toifasida 3ta an'anaviy ijro va baxshichilik, opera, estrada yo'nalishlarida 3 bosqichda, tuman, hudud, respublika bosqichlarida o'tkazilgan. O'tgan yili tanlovda 3000 nafardan ortiq yoshlar qamrab olingan bo'lib, shulardan 88 nafari respublika bosqichida o'zaro bellashgandilar. Bu yil tanlov 3ta, 10-15, 16-22, 23-30 yosh toifasida mahalla, sektor, tuman, hudud, respublika tizimida 4 yo'nalishda tashkil etildi. Demak, bular baxshichilik, an'anaviy ijro, opera va estrada yo'nalishlari. Tanlovda ishtirok etish uchun mahalladagi yoshlar yetakchisiga murojaat qilish, shuningdek, yosh ovoz bot orqali 238 ming nafardan ortiq yoshlar an'anaviy hamda onlayn tarzda ro'yxatdan o'tdi. Tanlovning mahalla bosqichi 1-5 aprel kunlari, sektor bosqichi 6-10 aprel, tuman shahar bosqichlari 11-16 aprel va hududiy bosqichlari 18-30 aprel kunlari o'tkazildi. Hududiy bosqichlarda g'oliblikni qo'lga kiritgan 152 nafar ishtirokchilar 10-15 may kunlari Qoraqalpog'iston Respublikasining Bo'zatov tumani hamda Nukus shahrida tashkil etilgan respublika bosqichida ishtirok etish huquqini qo'lga kiritdilar. Demak, kuni kecha o'tkazilgan final bosqichida Qoraqalpog'istonlik va Toshkent shahri vakillari 4tadan, Toshkent viloyati 2ta, Surxondaryo va Jizzax viloyati yoshlari 1tadan yo'nalishda g'olib deb topildilar. Respublika bosqichida g'olib va sovrindorlarga quyidagicha rag'bat berildi. Demak, 1-o'rin sohibi 50 million so'm, 2-o'ringa 30 million so'm va 3-o'rin egasiga 20 million so'm. Bundan tashqari, final bosqichida ishtirok etgan barcha ishtirokchilar 10 million so'mdan pul mukofoti bilan taqdirlandilar. Yoshlar ishlari agentligi Yoshlar ovozi tanlovi g'olib va sovrindorlarni tabriklaydi va kelgusi ijodlarida omad tilaydi. Brifingimizning 2-chi qismida ertaga boshlanadigan mamlakatimizda o'tkaziladigan Markaziy Osiyo yoshlari forumi haqida ma'lumot beramiz. Demak, joriy yilning 18-20 may kunlari Toshkent viloyatidagi Astrum IT akademiyasida Markaziy Osiyo yoshlar forumi tashkil etiladi. Forum ilm, fan va axborot texnologiyalari yo'nalishlarida tashkil etiladi va Markaziy Osiyo mintaqasidagi yoshlar siyosatiga mas'ul davlat organlari va jamoat tashkilotlari rahbarlari, xalqaro va respublika fan olimpiadalari g'oliblari, xalqaro darajadagi shaxmatchi va yosh grossmeysterlar, shuningdek axborot texnologiyalari sohasining yosh mutaxassislari jami 150 nafar ishtirokchilar taklif etilishi ko'zda tutilgan. Forum ishtirokchilari tomonidan mintaqada yoshlar siyosati sohasini rivojlantirishga qaratilgan ijtimoiy loyihalar ishlab chiqiladi va shaxsiy rivojlanish bo'yicha treninglar o'tkaziladi. Shu bilan birga yoshlarning intellektual salohiyatini rivojlantirish maqsadida Zakovat intellektual o'yini hamda Markaziy Osiyo yosh shaxmatchilar turniri tashkil etiladi. Shuningdek, chegara hududlarida istiqomat qilayotgan yoshlar o'rtasida ishonch va do'stlik aloqalarini mustahkamlash hamda mintaqadagi intellektual salohiyatli yoshlarni birlashtirish maqsadida 21-23 may kunlari bir vaqtning o'zida Andijon viloyatida O'zbekiston-Qirg'iziston yoshlari forumi, Farg'ona viloyatida O'zbekiston-Tojikiston yoshlari forumlari o'tkaziladi. Forum doirasida Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston va Turkmaniston davlatlarining yoshlar siyosatiga mas'ul vazirlari bilan 2 va ko'p tomonlama uchrashuvlar o'tkaziladi. Markaziy Osiyo davlatlari o'rtasida yoshlar siyosati sohasidagi hamkorlikni kuchaytirish hamda umumiy hamkorlikning 2022-2023 yillarga mo'ljallangan yo'l xaritasi ishlab chiqiladi. O'zbekiston, Qirg'iziston, Turkmaniston hamda Tojikiston hukumatlari qoshidagi Yoshlar ishlari va sport qo'mitasi o'rtasida 2 tomonlama hamkorlik memorandumlari imzolanishi rejalashtirilgan. Yuqori martabali mehmonlar ishtirokida Astrum IT akademiyasida Markaziy Osiyo yoshlari bog'ining tantanali ochilish marosimi o'tkaziladi. Qadrli teletomoshabinlar, sizlarga bermoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Salomat bo'ling.